Угловойda joylashgan uchastkamiz sotuvda. 80 ming dollar. Bekotida joylashgan, Yuqori Chirchiq tumanida. Eniga 26,5 metr, 8 metrdan 3 ta uchastka tushirsanglar bo'ladi. Fasad 15 metr. Umumiy hisobda 354 sotik. Hujjatlar joyida. Xohlagan kuninglar nominglarga o'tkazib beramiz. Hech qanaqa muammo yo'q. Gazi bor, свет i bor, водопровод i bor. Kanalizatsiya яма bo'ladi. Uyimiz 2003-yilda qurilgan uylardan. Hozirgi vaqtda 6 ta xonasi bor. 4 ta xona bu yonda, 3 ta xona bu yonda. Telefon nomerlarini yozaman. 80 ming dollar boshlang'ich narxi. Ozgina kami bor. Rasmlar, lokatsiyalar Telegram kanalini olasizlar. Sizlar bilan makler Akmal. Aytgancha, profilda bundan boshqa uylar ham bor.